Pokçapada dedi murakka. murakkab. Yani transport mazusu da gitken de tıkılınç dedi ama onunla anlat edin. Dörüncüsü pisit hadi dedi ki okşar. Oh Hop şimdi matını okuyoruz. Hop çoğunun min. Çoğum oldun. Televizyonel pogo. Televizyonu kurup kamçak nollasınca dedi ki. Hop. Cüdeyem hayratlarını yok ki hayratta koldun Dediğim ama onunla anlat Televizyonu. Televizör yok ki televizör gen. Çetong sengi. Menin ukam. Kigi dedi Kige diyenin katta, navaki temininde yani katta ekranda çıkanlığı sababli de yaptı. Bundan ne olduğunca yaptığını, sebebini yaptım. Yani, mana Tong Seng'in ukan, tenisi kiyongi jange so, tenis kiyongi degani musobaka, jang degani maydoni de. Kiyongeri tomoşeni pogo isonun di, koreyotkan paksuril chimyoso paksu degani qarsak paksuril chidi degani qarsak chalmoq buni i bir vaqtda ikkita ish harakatni bajarish ya'ni paksuril chimyyoso <laughs> qarsak chalib turib utko iod utdi degani kulib turgan edi tongsenga mosibil ukamning mosib degani ko'rinishini <laughs> televizorda <laughs> poo yani ko'rishlik chom degani ilk marta o birinchi marta edi me tongsenii meil degan har kuni ko'radigan tong tongseniian ukamu lekin tong sengi ukamning yuzini televizorda poni ko'rganligim sababli bir nima bir nima sera kibuni yangi kayfiyatga ega bo'ldim deyapti endi o'shanda xursand bo'lib xursand bo'lib hop yangi kayfiyatga ega bo'ldim deyadi ma'nosini anglatadi bu qolganlar shunchaki qo'yilsa javob ma'no chiqmaydi qolganlardan shuning uchun ikki to'g'ri ho'p oltmish bu matnning ma'nosi bilan o'xshash javobni toping tong porok o'xshashvni topingteiskosda ukam tennisni ko'rgani musobaqa maydoniga bordi haqqatda borgan va e, televizordaeni nimaga tushib qolgan o'shanda to'g'ri bo'lyapti ikkinchisi choni men paksuril chimyosi qarsak chalib tongsenga mosibil ukamning ko'rinishi pasimda ko'rdim u o'zi qarsak chalib ukamning ko'rinishini ko'rdim deyapti bu yerda ukasi qarsak chalib и kulayotgan holat bo'lgan bu xato ikkinchisi chondi oldinlari ham televizorda hamtlevizorda ukamning e, yuzini ko'rganman bu yerda endi ilk marta deb e, aytgan shunda uch ham xato choninonel men bugun tennis kiongi janggaso tennis musobaqa maydonida tong ya'ni musobaqa maydonida ukam bilan uchrashdim bu yerda uchrashmagan o'shanda bir to'g'ri bo'ladi Xo'p. keyingisi 63 bilan 64. quyidagini o'qib savollarga javob bering endi mana bu yerda oldin mana bu narsani tahlil qilib olamiz xuddi mana bu narsalar xullas internetdagi e'lon и biror narsaning o'zgargani yoki tashkil qilingani va shu haqidagi ma'lumotlar tushadi hanguk apati keshpan degani hanguk koreya apati degani kvartira dom keshpan degani e'lonlar taxtasi ho'p mana buni o'qish hans degani marosim ma'lumoti degani reklama yoki e'lon degani ko e'lon qilmoq mana e'lon qilmoq. Chiha Chujajang Changso Anne. Chiha degani yer osti, Chujajang avto stansiya yoki parkovkasi, Changso degani uborka qilish yoki tozalash, Anne ma'lumoti. Xullas endi yer ostidagi avto stansiyani xullas tozalash haqida ma'lumot. Uri bizning apati, bizning e, ko'rachi osha dom. Chiha yer osti Chujajang degani avto mul Changso, ya'ni mul degani suv. ya'ni tozalovni taim chu keyingi hafta vorla voriol degani dushanba va havayore seshanba kunida degani de, xullas de de rejalashtirmoq ya'ni qilishni rejalashtirdik chongsoril hanin narenin ya'ni uborka qilinadigan kunda hal cchchahada de, degani moshinani qo'ymoq de o'sha şey, nimaga avtostansiyaga ho'p qo'yib bo'lmaydi deb aytyapti yoki mumkin emas deb tarjima qilamiz apate domning tarin cho'chajang boshqaavfoydalanishingizni so'raymiz iljon iljong degani sanasi короче uch yuz birinchi tong degani hop bino bo'lsa kerak короче uch yuz bir uch yuz ikkilar yettinchi oy yigirma to'qqizinchi kun voryolda bo'larkan 303 bilan 304 7-chi oy 33-chi kun Hawaiiyda bo'lar ekan. Xo'p, ya'ni seshanba kunida. Xo'p, Chongso kelgan degani Chongso to'zalash yoki uborqa qilish vaqti soat 9 dan 6 gacha 2019-yil 7 oy 22-chi kun bo'lar ekan. Xo'p. Xo'p, Hanguk Apatik Gwalishil degani Koreya o'sha dom Gwalishi boshqaruv offis yoki <laughs> xonasi ana shu yerdan ma'lumot kelgan ekan ho'p oltmish uchta nima uchun bu matnni yozganligini <laughs> to'g'ri javobni toping ikki baldan pakuryogo uborka <laughs> qilish yoki <laughs> tozalash joyini o'zgartirish uchun bu yerda o'zgarmagan shunchaki moshina quyib bo'lmaydi degan o'shanda bu xato ikkinchisi chongso tozalash kavek rejasini muropoda degan sorabmoq so'rab ko'rish sorab uchun u yerda unaqa gap ketmadi Chongso Iyuril chongu chongso uborka qilish Iyuril sababini tushuntirish uchun bu yerda endi aynan sabab kelmadi va albatta to'r bo'ladi nima uchun chongaljava uborka qilish yoki tozalash sanasi va ve... shigani vaqtini allidg allida degani bildirmoq mana bu riogo bildirish uchun haqiqatda vaqtini ko'rsatyapti o'shanda to'g'rt javob bo'ladi oltmish to'rt i hop bu matnning ma'nosi bilan o'xshash javobni toping aytyaptiki ya'ni ikki kun mobaynida chuchajang ya'ni ikki kun mobaynida tozalash bo'ladi haqiqatda ikki kun nimagki havayo'l ya'ni yigirma to'qqizinchi va o'ttizinchi kunlari Şimdi bu doğru bol yaptı. Kopko ganlarını koyalımız. Chongson'un Yani uborka kılış. E, Çocacan. Afta stansiye. Çong sonun uborka kılış yok ki tozalaş. Hava yöre. Şicak hal Yani seçen bakımda boşlanırdı. Yani, bu yerde yine düşen bakı ve seçen bakımda ilgan. Bu degenin düşen bakımda boşlanırdı ilgan. O bu katı. Çiha çocacan. Yer ostadaki afta stansiye mül çong hop e, suv tozalovi soat to'qqizgacha bo'ladi bu yerda endi to'qqizda boshlanadi deyilgan oltigacha bo'ladi ho'p o'shanda bu ham xato keyingisi chilvol shia ya'ni yigirma ikkinchi kungacha tarin cho'chajangiboshqa -ca -ca cho'cha jangdi foydalanish kerak bu yerda 2 kun xolos ma yani, 29 to'qqiz 30 o'ttizinchi kunlari bo'ladi o'shanda boshqa stansiyadan foydalanish kerak degan gap bu yerda bu xato albatta bir to'g'ri chiqadi keyingisi oltmish besh bilan oltmish oltida quyidagini o'qib savollarga javob bering deyapti Hopki, yani k ok. de. ho'p k ya'ni oltmish beshni sharti kga tushadigan mos javobni toping ikki baldan ekan mana mashida degani ichmoq masian ichaman lekin mashiio ichish uchun mashigi ichishligi sababli mashin tongani ichish mobaynida yoki davrida hop orim degani muzu, imyo degani ichimlik ya'ni muzli ichimlik yorim chol degani yozgi mavsum chol mavsum degani ingi menyumda. ingi degani mashhur bo'lgan menyu yani endi menyu o'z nomi bilan endi taomlar tam, menyusi короче umumiy ma'no mana shu gapda xo'p, muz iç, yaxni ichimliklar yozgi mavsumda eng mashhur bo'lgan nimadir ho'p ichimliklardir yoki yemishdir lekin orimi orim degani muz nokta degani erimoq nogasu eriganligi sababli yoki erishligi sababli muritvmo suv bo'lsa imnyoi ichimlikning mashi obsojimida tami yoki mazasi yo'q bo'lib ketadi kreso shuning uchun orim imnyoril muz ichimlikni mandiltenin tayyorlayotganda chon choni sekin sekin ormi eriydigan muzni noida solsa yaxshi kinorimin ya'ni katta muz chagin o'rimpoda kichik muzga qaraganda chonchoni nokko ya'ni te, sekin sekin eriydi va o olin oidi e, degani muzlatmoq ya'ni uzoq vaqt muzlatilgan muzlatilgan orimdo muz ham chamkan biroz ollin orimpoda ozgina muzlatilgan muzga qaraganda chonchoni noksinda sekin sekin eriydi iron bunday orimil ya'ni muzni noon solsa hop bir nima bir nima choim imyo ilk marta ichimlikning masl tan tamini uzoq vaqt ora chilgul suysimda ya'ni zavqlanish mumkin o'sha taomdan bunday muzni solsa mashinin to'ngan ya'ni ichishlik mobaynida E, mana ho'p xullas mana bu yerda uch ekan nima uchun deyilsa ho'p mana shu bunday muzni solsa ichishligi iç sababli ilk marta ichimlikning mazasini hop uzoq vaqt hop zavqlanish mumkin va mana bu teunidan oldingi gapda mana bu gaplardan oldingi gapda hop muzga ta'rif beryapti agar katta muzni solib xullas tayyorlasa uzoq vaqt erimaydi yoki sekin sekin eriydi degan gap kelyapti ho'p o'shanda oltmish beshni javobi uch bo'ladio biroz xatolik ketibdi bu yerda javob bo'lar ekan. nimaki xo'p. tahlil qilib chiqamiz boshdan mana qarang Xo'p, mana kin orimin ya'ni katta muz chagin o'rimpoda kichik muzga qaraganda chochoi sekin sekin erib, ore eriboldin uzoq vaqt muzlatilgan e, muz ham chamkan oldin oripoda ozgina muzlatilgan muzga qaraganda chonchonni noksimli sekin sekin eriydi iron yani bunday muzni solsa o mashina to'ngan ichishlik mobaynida ilk marta ichimlikning mazasini uzoq vaqt zavqlanish mumkin o'sha ichimlikdan mana gt shunchaki sababli tarjimasiga egayu bu javob bo'lmas ekan o'shanda mashina to'ngan ya'ni ichishlik mobaynida yoki davrida mobay Xo'p, o'shanda 65 ning javobi 4 bo'ldi hop oltmish Bu matnning mazmuni bilan o'xshash javobni toping 3 balli savol ekan ore uzoq vaqt onlayn muzlatilgan muz oremi yanada tez eriydi наоборот bu teskaria xato ya'ni uzoq vaqt muzlatilgan narsa sekin sekin eriydi chagin o'rimin kichik muz kin oria katta muzga qaraganda tez eriydi haqiqatda bu to'g'ri nemaki haqiqatda kichkina muz katta muzga qaraganda sekin tez eriydi uchinchisi kin orimil no miyo, katta muzni ichimlikka solsa mashi mazasi kimbang deganda darhol tallajimnida o'zgaradi unaqa emas unaqa gap ketmadi ya'ni ichimlik mazasi chagin orimil no ilti, kichik muzni solayotganda chonchoni piyon hamida sekin sekin o'zgaradi bu yerda ham unaqa gap ketmadi va o'shanda ikki javob bo'ladi oltmish olti hop davomi e. oltmish yetti bilan oltmish sakkiz quyidagini o'qib savollarga javob bering oltmish yettini shartida kga tushadigan mos javobni toping deyilgan tarjima qilib olamiz purida de degani kuylamoq puridio de kuylamoqchiman vonhago isimda xohlayapman pakugiro isimda pakuda almashtirmoq yoki o'zgartirmoq girohada ishga qaror qilmoq almashtirishga o'zgartirishga qaror qildim Mandelgi hija esimda tayyorlashni boshlagan hop endi tahlil qilamiz tepungin tayfun degani endi tofon tofon yoki tornadodea e, tepun degani hop tofon ekan poтом odatda chilvoputo yettinchi oydan ko'p paydo bo'ladi endi koreyada aynan yettinchi oydan to'qqizinchi oy davrida ko'p to'fonlar bo'larekan nimaki dengizga yaqin joy eron bunday tepung dildo tayfunlar ham e, to'fonlar ham irimi ismi ininde bor o manunind ikkita gapni bog'laydi xolos kechungi ular orasidan hangugoro koreys tilida tven irimdo ya'ni koreys tilida bo'lgan ismlar e, yani, bol, bol ham bor hangugi irmin tepunga irimin tayfunning ya'ni tofonning ismi tepungi chinakanin inni xo'p tofon chinakanin o'tadigan gose inni joyda bo'ladigan yolnegi o'n to'rtta nara eso davlatdan mandilgo mandia davlatda xo'p tayyorlangan yoki ismi o'sha qo'yilgan hangukto koreya ham ya'ni ya'niikkinchi ikki minginchi yildan ngrmil ya'ni tayfunning nomini bir nima bir nima ya'ni mandilga mandilg qo'yishni boshlagan ya'ni ikki minginchi yildan buyog'iga koreya ham o'sha işte tofonlarga nom berishni boshlagan ekan hangugoro koreys tilida erimil mandilt erimil mandilti deganda ismini tayyorlamoq deb lug'aviy tarjima chiqadiyu lekin umumiy ma'no ism qo'ymoq bo'ladi ism qo'yayotganda tarin nari saramdilda boshqa davlat odamlari ham parim degandi talaffuz hadi deganda talaffuz qilmoq talaffuz qilish oson bo'lgan tanoril korimnida so'zni tanlashadi yoki topishadi o'shanda mana bu to'rt to'g'ri keladi ho'p oltmish bu matnning mazmuni bilan o'xshash javobni toping tepungin tayfun potong odatda kak qish va bahorda paydo bo'ladi endi yettinchi oydan to'qqizinchi oygacha deyilsa bu endi e, yo fasliga to'g'ri keladi shuning uchun bu xato javob keyingisi e, hangugenin koreyada yoki koreyaga op tepungi koye tayfun yoki tofunkoe pul jans, e, tepungi pulda degani endi tofon bo'lmoq koye degani deyarli de, bo'lmaydi de deyapti bu yerda de, endi bunaqa gap umuman ketmadiyu lekin qolganlarini tarjima qilib ko'ramiz tepungi 20, tayfunning yoki to'fonning ismi yoo'n to'rtta davlatda tayyorlanadi hop o'shanda bu to'g'ri chiqyapti nima ekan haqiqatdan mana yerda mana hop chinakann o'tadigan joyda bor bo'ladigan o'n to'rtta davlatda mnl tayyorlanmoqda hatto o'shanda mana bu to'g'ri chiqyapti mana bu deyarli esmaydi degan xato bo'larkan ho to'rtinchisi tepunga tayfunning yoi tufonning hangogo irimin koreys ismi parimi shepchan imli talaffuzi oson emas bu yerda end oson bo'lishi oson bo'lgan so'zlar topiladi deyilgan shunda oltmish sakkizni javobi ho'p 3 bo'ladi ho'p endi 69 bilan 70 savollarni o'qib quyidagini o'qib savollarga javob bering 3 uch baldan ekan. 69 KG katte. Tol da kga tushadigan to'g'ri javob toping biz tahlil qilib olamiz chami mana jioso cham degani uyqu manajda ko'paymoq uyqusi ko'payganligi sababli chuinil chajaso egasini topib yoki egasini topganligi sababli kigo kigoo kida degani katta katta va kogaj degani sog'lomlashmoq yoki salomat bo'lmoq Endi sog'liqqa nisbatan kesok kso tolda degani qaltiramoq kesok davomiy davomiy qaltirayotganligi sababli endi matnni o'qiymiz medtalchon ya'ni myot degani bir necha endi necha ma'nosi ham bor endi mana bu umumiy jumla medtalchon bir necha oy oldin urichib abeso bizning uy oldida tolgoi qaltirayotgan chakko kichik va marin marida degani quruq yoki chanqamoq ya'ni chanqagan kangajiril kuchukchani poasimda ko'rdim chonin men men ki kangajiga ya'ni u kuchukcha nomu kuchukcha judayam pulsa deganda achinmoq endi rahmi kelmoq ma'nosida endi juda yam rahmi kelib ko'ringandi hop chibiro meno'sha kuchukchani uyiga terova teroda degani olib kelmoq olib kirib mogil gosil yeydigan narsani chugo berdim va chamdo chevo chosima chamil de. cheoda de degani endi uxlatmoq Kulat ham koydum. Kulat dam oldurdum ben üstte. bu doğuşa payıttan beri çoğunil çakko indindi. Egesini kıdır yapman. Lekin acik tu hala ham. Hop çoğunili natanaj acı anasımda. Natan adı payda bulmuk. Egesi hala payda bulmadı. Ki kangancının ici. U küçükçe indi. bir bırnıma. Çoyi menin çoğun çinguga teosunda. Yaxşı dostum buldu. Bir de indi. Hop. uch to'g'ri keladi nimaki katta va sog'lomlashib mening eng yaxshi do'stim bo'ldi kangajiva ya'ni kuchukcha bilan heojigahe de. de degani ajralmoq yoki xayrlashmoq xullas endi işte, o'sha kuchukchadan ayrilish ayrilish de degani yomon shunda uch to'g'ri keladi qolganlari xato yetmish oh. hop ogiro al gosul korishu. bu matnning mazmuni orqali bilish mumkin bo'lgan javobni toping Chonun men kangaji kuchukchaning chuinilmanasimda egasi bilan uchrashdim bu yerda hali egasini topmagan ikkinchisi chonin ikangajiril men bu kuchukchani iroboimda yo'qotib qo'ydim bu yerda u topib olgan op uchinchisi chonin i men bu kuchukchani kd kiuda degani o'stirmoq o'stirmoq o'stirishim yomon deyapti o'stirish ho'p bu yerda endi bu наоборот kuchukcha bilan do'stlashgan hmm. endi ayrilish yomon deyapti bu ham uch ham xato shunda albatta to'rt to'g'ri keladi va tahlil qilamiz men yo'lda teron degani olib kelgan kangajiril kuchukchani kigo isimda o'stiryapman yoki boqyapman haqiqatda u o'stiryapti o'shanda javob to'rt xo'p shu bilan 64 to'rtinchi topga imtihonning ilgi qismi dan 70 yetmishgacha tahlil qildik endi orada bir ikkita xatolar e, bo'ldi ho'p e'tiborga olmaysiz endi xuddi shunday o'zingiz ham mashq qilib ko'rsangiz ancha rivojlanasiz eshitganingiz uchun rahmat